yo'q siz ishlashingiz kerak siz odamlarga yordam beroladigan insonsiz a puli ko'p tankasi katta rahbarlar ham ko'pda hamma murojaatchi ham insofli emas hozir chiqi moda bo'lib ketdiyu yuz ming berib ham internetga chiqarishyaptiyu uyerda berilgan yordam misol uchun yuz minglik yordam emas lekin uni internetga qo'ymaymiz biz endi o'sha vaqtlarda sharoitlar jada yaxshi emas edi sinfdoshlarim chiqib qolardi uyalardi unima qilish kerak bo'lardi o'sha payt sharoit shunaqa edi ishlasa bizada <laughs> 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 so. ham sharoit bor shart emas rossiyaga borib qor kurash musor tozalash yaxshi yashashni kim xohlamaydi hamma xohlaydi tirikchilik qilish keraku nima tirikchilik qilasiz oyiga nechi pul topasiz ajoyib savol tanish bilish bo'lmasachi nima qilsin tanish bilish hozir kerak emas bitta hozir siz shunaqa anaqa qildingizki ham yoshlarga maslahat hamma o'zimni aybimni ochyapman man o'zi ko'pchilik aytadi qattiq anaqa jahldor man ko'nglim bo'sh o'zi bittagi odam kelib yig'lasa mani ham ko'zimga yosh keladi yordam bergim keladi eksklyuziz bo'lsa bo'lsin aka gapiraveramiza endi man anaqa emasman nima deydi jurnalist emasman effektlarga o'xshagan m n siyosatda gapirmaymanu ну haqingizda gaplashdik sal anaqa qildik mai savol bekityapsanu ha sal ochinmi anaqa yo'q <laughs> umanga anaqasi yo'q <laughs> edi более интересныйq savol tayyonlashimiz mumkin ha a e op kayfiyat yaxshi kayfiyat ozgina bo'lsa ham ko'tarildimi zo' ertalabgi anaqadan keyin kimdir yuribdi <laughs> qarasam eshitmadinizmi chaq chaqirayotganimni yo'q umuman eshitmadingizmi ko'rdingmi ichkariku yotadigan yotadiganxona darvoza qayerda eshitilmaydi nechta kuniga murojaatlar tushadi aka так murojaat bir kunda man endi masalan aynan sanab chiqmaganman bir kunda nechta bo'ladi mana bu haftani mana bu kunida qancha bo'ladi deb masalan o'ttizta qirqta ellikta oltmishta mana shunaqa atrofida bo'lsa kerak haftasiga kuniga kuniga uni qani сач qilibmi yoki qan har buri o'rganib chiqishga qiyin endi bir xil payt bir xil murojaatlarni o'sha kuni ko'rolmay ham qolaman shu shu u fизический успеть ke ma man biz chunki mahalliy kengash deputatlarini aynan o'zini maxsus yordamchisi yo'q shu shu o'zimiz shug'ullanamiz keyin kechqurun uyga kelgandan keyin lekin albatta kechasi nechida bo'lsa ham hammasini ko'rib chiqaman qaysidan qanaqa murojaat bo'ldi keyin yozaman uzr man sal kechroq ko'rdim ulgurmadim muammoingiz hal bo'ldimi yo'qmi deb so'raymiz ayrimlari bo'ldi rahmat hal bo'ldi deydi ayrimlari yo'q hal bo'lmadi desa o'sha tegishli tashkilot rahbariga aloqaga chiqib o'sha kechasini o'zida jo'natib qo'yaman и murojaatchiga ham aytaman manga eslatib qo'ying ertaga chunki ish ko'p ertaga bir og'iz yozib qo'ying man yana kontrolni bu narsani nazoratga olaman deyman chunki oshu murojaat yechildi yechilmadi ertasiga ham nazorat qilamiz endi u murojaatni ichida yana ketma ketlik ham bo'lib ketadida bitta odam bitta muammosi hal bo'lgandan keyin bu odam yana sizga keladi yana boshqa muammosi bilan yoki atrof tanishi ham chaqiradimi aytadimi ha aoan yordam bera bu narsa xursand ham qiladi lekin charchatadi ham да murojaatni bosimi ko'payadi tayyormi aka boshaveramizmi avvalambor hammaga assalomu alaykum podkastni boshlaymiz bugungi mehmonimiz xalqqa tanilgan adolatli deputatlardan biri jonkuyar chirchiq kengash deputati tulaganov jahongir shuhratovich avvalambor assalomu alaykum aka vaalaykum assalom shu shunaqa suhbat o'tkazishimizga rozi bo'lganingizga kattakon rahmat chunki bu mutlaqo eksklyuziv suhbat xabarim uh, boricha bunaqa uh, suhbat bunaqa formatda hech kim bilan gaplashmagansiz bitta smi bilanmi yoki uh, youtube kanallar bilanmi nechtasi yeah. sizga murojaat qil deb eshitdim h kattakon rahmat aka assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar do'stlar aka ukalar opa singillar bugungi ko'rsatuvimizni ko'rsanglar manfaatli bo'ladi degan umidimiz bor xudo xohlasa rahmat kattakon aka shu ozgina ji boshladik biz suhbatimizni yarim soat oldin desa ham bo'ladi shu murojaat bo'yicha savollarim bitta yana savolim bor edi murojaat ko'p tushyapti deyapsiz kuniga bir ikkita murojaat balkim qolib ketadi misol bo'lib bo'lganmi shunaqa vaziyatlar bo'lgan vaqtim yetmay yokida bir ishim ko'pligidan murojaat ko'pligidan ayrim bir murojaatlar masalan yechilmay qolgan holat bo'lishi mumkin yokida u faqat menga bog'liq bo'lmagan masala ham bo'lishi mumkin ya'ni sud qarori bilan yechilishi kerak bo'lgan ishlar bor ya'ni bir xil odamlar huquqiy bilimi sal yetarli darajada bo'lmagani uchun shuni hal qilib bering deb aytadi keyin man u ishni o'rganganimdan keyin aytaman yo'q buni man hal qila olmayman bu sud tartibida hal bo'ladigan ish desam xafa bo'lishadi yo'g'e nega e sizni yordam beradi deyishudi umid qilib sizga telefon qiluvdik yoki murojaat qiluvdik aytdim yo'q man masalan qonunda qo'limda vakolatimda bo'lsa doirasida bo'lsa albatta yordam beraman lekin qonunni ham o'zini yo'l yo'rig'i bor to'g'rimi to'g'ri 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 misol uchun tashkilot rahbarig man uni qilib bersa aka bu man emas bu sud qarori bilan kelsa man qila olaman misol uchun deylik mitda masalan o'n yetti million qarzim bor deb murojaat qilyaptiz man uni mipdan nol qilib berolmayman man yo'l yo'rig'i qanaqa uni uniman aytaman sudga boringda suddan mahalladan bir ma'lumotnoma qilib shu jarimani kamaytirib berish ke yo'l yo'rig'ini ko'rsatib berasiz yo'l ko'rsatib anaqa qilaman lekina o'zigiz yordam berasiz deb o'yladim shunam gapirishadi xafa bo'ladi bor unaqa holatlar sizchi qanday vaziyatni qabul qilasiz tarafdan yo'q man ularni to'g'ri tushunaman to'g'ri tushunasizmi sababi ular agar birinchidan meni o'rnimda yashashmayapti mandagi kund bir kunlik jarayonni man bilan birga bir kun yurishsa keyin his qilishadi ya'ni mani ichimga kirib yashashsa deylik ikkinchidan ularni baribir dunyoqarashi yokida kamsitmoqchi emasman lekin bu achchiq haqiqat bu tarafga ham aytiladigan achchiq haqiqat huquqiy bilim saviyasi sal pastligidan o'shanaqa fikrlashyapti mm -hmm. bundan man nima qilaman xafa bo'lib yo jahlim chiqib to'gri to'g'ri man tushuntirishga harakat qilaman huquqiy bilimlarini ozgina oshirishni yoki aytaman manbuzgi mana bu narsalarni o'qing o'zi aslida biz hammamiz bir xil insonmiz masalan mani deylik to'rtta qo'lim ikkita kallam beshta oyog'im yo'q to'g'risida no. no. hammamiz no. bir xil insonmiz insonni insondan farqi kimdir ustida ishlaydi no. kimdir izlanadi va o'zini himoya qila oladi to'g'ri no. yana ayrim inson bor u ustida ishlamaydi xohlamaydi o'qishni xohlamaydi kitob olib o'qigisi kelmaydi haq huquqni o'rgangisi kelmaydi aynan tayyor kadrlarni orqasida turib himoyalanishni xohlaydi man aytardimki yo'q unaqa bo'lishi kerak emas biz yordam berishga tayyormiz undan qochmaymiz lekin har bitta fuqaroni ham o'zini huquqiy bilimi <coughs> bo'lishi kerak ustida ishlashi kerak izlanish kerak qonunni bilishi kerak va talab qila olishi kerak o'z <laughs> haqqini <laughs> to'g'ri qandoq anaqalar lar borku o'zi etaplari borku hozirdagi kelib mana bunaqa bunaqa degani bilan foydasi yo'qda uni u конкретный mana qonunda mana bu joyda man haqman lekin mana bu mana bu ishni qilmayapti tashkilot rahbari desa uni hurmat qilasizda chunki hmm. a sal bo'lsa ham o'zini himoya qilishga mana mana qonunni ochib o'qibdi sal o'rganibdi yana ko'pchilik bizani fuqarolarimiz bilmaydi murojaat masalasida sudga boring desam misol davlat boji bor deydi de. hmm. yo advokat olmayman ariza yozishni bilmayman deydi de, de. boshqa deydi bu ham oddiy narsalar o'zi aslida ozgina harakat qilsa ular ham o'rganadi 'shu advokat ham ariza yozishni o'zi uh, bilan tug'ilganda olib tushmagan miyasida o'qigan o'rgangan yeah. qilyatti odam yana bir anmasi bor davlat tarafidan fuqarolarni umuman hokimiyat bilan hokimiyat tashkilotlari bilan bo'layotgan muammolir o'rtasida mm -hmm. tekin maslahat ya'ni tekin yuridik maslahat olish uchun adliyaga borishlari mumkin mm -hmm. masalan oбязательно advokatga kirishmasdan masalan yuz ming -200 ikki yuz ming pul so'rashi mumkin puli yo'q bo'lishi mumkin mm -hmm. lekin adliya degan tashkilotga borib yuristlar o'tiradi u yerda qonun ustvorligini nazorat qiluvchi organ u hamma tashkilothisidan nazorat qiladi ana borib o'sha yoqqa tekinga maslahat olishlari mumkin yokida ariza yozishda yordam beringlar desa ham ular yo'q demaydi yordam bershmaydm aniqmi aka man nechta fuqaroni masalan jo'nataman boradi masalan yozib berishyapti hattokia hati poжено yaqinda namanganda ham borganmizda gaplashdik oddiy fuqarolari murojaati haq huquqini bilmaydi man aytdim bitta arizada yordam qilinglar bu huquqiy masalan sizni bilimingiz bor mayli bo'ladi yo'q ekan bitta ariza yozib berish sizlarga qiyinemasku deganda yo'q deyishmadi masalan yozib berishdi yeah. ko'p oh, har doimgidek anaqa nima deydi murojaatlardan charchab qolmaysizmi to'g'risini ayting уже balkim mana shunaqa vaziyat bo'lib qoladi e bo'ldi man deputatlik faoliyatim уже mana shu keldi deputat bo'lmayman deb unaqa bo'lganmi sizda fikrlarmi bir bo'lgan hattoki bir marta arizamni ham yozib berganman payt partiya chirchiq shaharda partiya raisimiz bo'lar ularga ariza yozib berganman ular arizani yiritib tashlagan rad etganlar yo'q siz ishlashingiz kerak siz odamlarga yordam bera oladigan insonsiz sizda shunaqa qobiliyat bor energiya bor ketmaysiz deb qarshilik qilish qilgan o'sha vaqtda ketmaganimga bir xil payt hozir ham bir ayrim holatlarda afsuslanaman lekin bir tarafdan ketmaganimdan hozir shunaqa vaziyatlar bo'ladi xursand ham bo'laman значит стоит anaqa shunaqa vaziyatlar bo'ladi chunki kimdir bitta odam murojaatini hal qilib naqa yecholmayotgan masalasini yechib bersangiz u xursand bo'lib yig'lab sizni duo qilsa bu, bu o'zi bundan katta baxt yo'q biz hozir hmm. o'sha aynan haqiqiy deputatlarni boshlang'ich qismimiz и hmm. e bu emas chunki anu ko, ko, da, hmm. Medo, ato, bu, an puli ko'p tankasi katta rahbarlar ham ko'pda nima deyapti usa har bitta deputatchasi deydida a и man sanga ko'rsatib qo'yaman degani ham qancha bo'ldi misol hozir ham masalan u narsalar yo'q emas har doim bitta <imk> odamni <imk> bitta fuqaroni murojaatini hal qilaman deb bitta dushman orttirishga ham to'g'ri keladi chunki rahbarlarga mana bu murojaat fuqaroniki yordam ber desa bo'ldi deb kirishmaydida qilmaydi nol внимание qiladi yo u bu keyin jahlingiz chiqadi keyin u bilan tortishishga to'g'ri keladi qattiqroq talab qilishga to'g'ri keladi bor yaxshi rahbarlar ham aytsangiz bo'ldi deydida masalasini hal qilib beradi qonuniy bo'lsa mana ham unaonun narsa so'ramayman misol bir xillar bor shu qilmaydida qilmagandan keyin уже u kim bo'lishidan qat'iy nazar на ketveradi mani xalq saylagandan keyin man xalqni haqqini undan olib berishim kerak u vazifasini bajarishi kerak u uchun oylik qildiraman baribir urushaman talashaman yomon ko'radida keyin yomon ko'radi u fuqaro masalan saylovchi ishi bitib ketadi u mayli rahmat deydi duo qiladi lekin ana odamlar bilan ikkalamizni o'rtamizda bizni munosabatlarimiz baribir qoladi va davom etadi bu keyin уже bitta rahbar bilan ikkita uchta to'rtta beshta mana sudyalar bilan o'zi og'ayinlarim ham aytadida yaqin og'aynilari kim bilan tortishmadingsan sud desa sudyalar bilan ham tortishganman prokuratura desa prokurorlar bilan ham tortishganman hokim desa hokimlar bilan ham tortishganman misol ichki ishlar bilan ham bularni hammasi nima uchun o'zimni manfaatim uchun emas edi shu fuqaroni murojaati borasiz ularni xatti harakatini ko'rib adolatsizlik qilayotganini ko'rib yokida bir to'g'ri talab qo'ymayotganini ko'rib jahlingiz chiqadi tortishadi urushasiz o'sha yerda qonun bilan talashasiz masalan u yoqda borib olib so'kishib urushib ketmaysiz qonun bilan mana bu qonunchi konstitutsiyadagi mana bu moddachi shaxsiy mulk dahlsizligicha misol jarayonlar tortishib tortishib ketadi keyin уже baribir masalan murojaatlarni ichida mana o'ttizta qirqta ellikta murojaat bo'lgandan keyin o'shta to'rttasi hokimiyatniki o'sha to'rttasi ichki ishlar bilan masalan o'sha to'rttasi prokuratura bilan o'sha to'rttasi orasida kimdir yig'lab kelib turadi yig'laganini ko'rsa man o'zin ko'pchilik aytadi qattiq anaqa jahldor balkim ko'rinishimdanhamdir yo internetda chiqib talablarim man ko'nglim bo'sh o'zi bittag odam kelib yig'lasa mani ham ko'zimga yosh keladi yordam bergim keladi misol yana ham yordam bergim keladi agar haq bo'lsa boshqa bo'lsa men ertaga mayli ma shu kim bose, man bilan dushman bo'lsa ham meni yomon ko'rib qolsa ham man boraman oxirigacha mana shu deputat bo'laman deb o'lgandingiz balkim yoshligingizdami anaqa niyat qilib qo'yganmisiz yoki nima nima sabab siz olib kelgan shu anaqaga bu deputat bo'lishimga o'zi o' zi bo'lishni xohlamaganman chunki man o'zimni xarakterimni bilardim keyin qobil do'sov bilan endi biz ancha yoshlikdan do'stmiz u ham bo'stonliqda deputat kim edi ob dos sobiq deputatize sizga lichно kim bo'ladi yoshlikdan birga katta bo'lganmizda endi urushi a просто katta bo'lgansi ha yoshlikdaku do'stim shunaqa do'stiiz ha uni bo'solig'ida deputat bo'lib yurganini ko'rib man unga aytardimda maendiman tadbirkorchilik qilib pul topib maqsadim shu tadbirkor maqsadi nima pul topish oilasiga sharoit yaratish boshqa kengaytirish man unga aytaman sanga nima kerak derdimda u urishib talashib yurardida ha u paytlar hokim bilan urushib ketib Mayda aytdim undan ko'ra yaxshi gaplashginda hokim bilan Shini qildirdim dedimda yo'q mana ozgina vaqtlar o'tdib boshqa bo'ldi man o'sha nomzodimni qo'yilishiga ham mahalla raisi ham sababchi bo'lib qolgan Men o'sha o'zim saylangan mahallada yashirdim orqada umumiy yotoqxona bo'lardi общежития deydi xalq tilida ko'pchilik tushunadi o'shani ichida mahalla bo'lardi bir kuni spravka olishga chiqdim nimagadir chiqadimda odamlarni endi yordam so'rab turganini ko'rdimda mahalla raisidan keyin chiqib ketdim telefon qilib raisga manabu endi har oyda ozgina bir narsa berib turardim shu qiynalgan odamlarga beringlar boshqa lekin o'zim borib bermasdim masalan mana sanga deb hozir chiqib moda bo'lib ketdiyu yuz ming berib ham internetga chiqarishyaptiu mana siz nima deb o'ylaysiz mana shu xatti harakat juda noto'g'ri narsa juda man bu narsaga qarshiman yuz ming pul berib butun dunyoga haligi odamni qiynalayotganini ko'rsatish bu odam bu internet shunaqa narsa bir bir qoladi internetda qaba qiling shunaqa bu o'sha insonni qadrini qadr qimmatini toptayapti bular mayli mana yaxshi yaxshi anaqa qilyapti nima deydi odamlarga namuna sifatida ko'rsatish mumkin lekin yuz ming bilan emasda to'g'ri iki kilo kartoshka uch kilo shakar unaqa bilan emasda mana qilishyapti zo'r zo'r menga bular yoqadi uy olib beryapti да молодцы au chiqishiga arziydi u chunki bir mumr ishlasa ham bu odam u ololmasligi mumkin misolda katta katta masalalarni hal qilib berib olib chiqsau arzimagan anvi yuz ming ellik ming o'ttiz ming ikki yuz ming berib bitta insonni butun dunyoga ko'rsatish bu manga umuman yoqmaydi qarshiman chunki bir bir xillar bor misol undan ham kattaroq narsani qilib qo'yibdi qo'yibda yordamchima vaбще umuman chiqmaydi yoki man anonim bo'lib qolishni xohlayman deganlar ham lekin bor ham ko'p да keyin o'sha mahalla raisi partiyaga saylov oldi nomzodimni aytgan o'zi ikki ming o'n yetti ham chaqirishganman ikki ming 'n yettinchi yil man ikki ming o'n to'qqizygi saylovda bo'ldimku <imitim> bormaganman yo kerak emas menga nima qilaman boshim og'ritdim baribir peshonada bor ekan bo'lishi kerak ekan shu mahalla raisi orqali bo'lib nomzodimni bu ulab berib mana shu odam bo'lsa yaxshi inson yordam beradi deb deputatlikka kirib ketdingiz deputatlik yoshligingizda unaqa bo'lmagan niyatiniz planlar yoshligimda tadbirkor bo'laman xudo xohlasa muvaffaqiyatli bo'laman <imitim> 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 <imit> грубо гоо soqqani bosaman yashayman degan shunaqa bo'lganmi boshqa nima bo'lganhlia harbiy bo'lishni xohlagan harbiy nega bo'lmadingiz nima sabablar ko'p shu nasib taqdir imkoniyat bo'lga harakat ko'rdizmi ha harakat qilganmiz endi o'sha vaqtlarda sharoitlar sharoitlarj yaxshi emas edi aha o'qishga unga bunga yetarli ishlashga majbur bo'ldik ishlashga majbur bo'lib yoshlikdan shu ishlab ko'chada shu shu <imitation> yoshigiz keldi aka yoshlingiz keldi как раз ko'pchilik jahon akamni asosiy deputatlik faoliyatini biladi de, to'g'rimi to'g'ri internetda ham misol intervylarda chiqsang ham de. faqat deputatlik faqat uh, xalq bilan ishlash yordam berish shu manimcha qiziq bo'ladi ko'pchilikga o'zi uh, jahon akam qayerda tug'ilgan nima bo'lgan yoshligida qaysi maktabdami qanaqadir balkim qiziq narsalar aytib bera olasizmi yoshligingiz haqida yo'q ayta olaman man toshkent shahrida tug'ilganman sergeli tumanida uchinchi maktabda o'qiganman sinfdoshlarim ham u yerda ko'pchilik biladi shu maktabni tugatib keyin kollejda yuridik kollejda o'qiganman yuridik kollejda o'qigansiz значит е u paytlar ham sizda anaqa bo'lgan ekanda aka man anaqaga qiziqardim shu qiziqardim ko'rdingiz fanlarni ichida g yaxshi ko'rganim shu edi tarixni yaxshi ko'rardim e shu ah. fizkulturada zo'r edim qolganlarda lekin unchalik qiziqishim yo'q edi fanlarga hmm. asosan shu huquq yo'nalishi tarix fizkultura keyi shu huquqqa ketgana u payt maktab tavsiya yozib berardi tavsiya huquq yozirganman kolejga ketgan undan keyin yo'q yana ishlash bo, kerak bo'lgan qiyinchilik tadbirkor bo'lishga yetaklagan masalan mandagi ichimdagi xohish masalan harbiy bo'lish bo'lgan bo'lsa u qoqishga imkoniyat bo'lmagani uchun man ishlashga majbur bo'lib tirikchilik qilish pul topish kerak bo'lgan shu yoshlikdan mm -hmm. sharoit shunaqa sal og'ir mm -hmm. bo'lgan ishlashga o'tib ketganimdan keyin baribir uжe ko'chaga chiqib ishlagandan keyin bir si'm ikki so'm qilaman deydi u qilaman bu qilib shu bilan tadbirkor bo'lib ketib qolganman shu mana shuni ham aytib bering akani qisqacha nima deydi ko'pchilik yoshlarga ham qiziq bo'ladi noldan muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lgansiz aka o'zbekistonda bu realniymi siz mana o'zingizni namunangizda aytib bera olasizmi ishlasa bizda ham sharoit bor shart emas rossiyaga borib qor kurash musor tozalash ishlagan odam shu yerda ham topa oladi o'sha pulni o'zimizda to'g'rimi o'zimizda ham topa oladi misol uchun deylik man ho'zir yettinchi sinfdan ishlashga chiqib ketganman oltinchi yettinchi sinflarimdan yoshligimda konduktorlik ham qilganman avtobusda sinfdoshlarim chiqib qolardi uyalardim i qilish kerak bo'lardi o'sha payt sharoit shunaqa edi otam besh yoshimda o'tib ketganlar bizaga o'sha qiyin davrlar bo'lgan o'sha payt n ko'pchilik aytadi men yoshligimga qaytgim keladi man yoshligimga qaytgim kelmaydi u paytda juda og'ir kunlarni kechirganmiz o'sha konduktor bo'lib ham bozorda somsa ham sotganmiz avtomoykada ham ishlaganman misol yillab ishlaganman yoshligimdada endi shu aynan o'ynab kulib mazza qilib yashaydigan vaqtda shunaqa vaziyatlar bo'lardi mayli o'tib ketdi endi ochiq ochiq endiochiqsuhb sergelida yarmarka bozorida savatda somsa sotib yurardimd shu sakkizinchi to'qqizinchi sinf atroflarida sinfdoshlarim qizlar bolalar bozorga tushardida endi maktabdan keyin darsdan keyin man uzoq dasndoshlarimni ko'rib qolsam bekinardim Uya uyald tamam. uyalardim lekin man hozir o'sha kunlarimdan faxrlanaman chunki bu narsalardan man o'tdim man his qildim o'sha narsani и e, bugun misol uchun o'sha mehnatlar o'sha qiyinchiliklar hammasini hisobiga man sog'lom fikrlayapman o'sha ah, biza endi ko'p farzand bo'lganmiz hozir ham ko'pchiligimiz endi onam rahmatli sha otam yoshi o'tganlar o'ttiz to'qqiz yoshlarida onam ko'p farzand bilan bir o'zlari bir o'zlari qolganlar shuni anaqasida biz juda qiynalganmiz euh, hozir bitta odam kelib manga murojaatini aytib qiynalayotganini his qilai qilsam o'sha onamni qiynalganlari esimga tushadi bizani qiynalganlarimiz esimga tushadida o'sha fuqaroga shu kelgan odamga kim qarshimda tursa ham yordam beraman o'shandan jahlim chiqib ketadi nega qiynalayotgan odamga yordam bermaydi bu balkim biz ham yoshligimizda shunaqa qiynalmasdik kimdir yordam bergan kimdir <gazır> yordam bergan hozir man yordam bermasam deymanda qo'rqsam mayli shu odam hozir hech nima qilolmaydi menga nisbatan indamay ketadi lekin bu odam yana qiynalib yashashni davom etaveradiyu bir ozgina bo'lsa ham turtki yordam berish imkonim borku mani deb turib ani hmm. talabni keyin qattiqroq bo'lsa ham qo'yaman boshqa qilaman mayli kimdir yomon ko'rib qoladi aslida man kimdir mani yaxshi ko'rish uchun ham harakat qilmayman bizani yil o'n ikki oyda eng zo'r yashagan oyimiz ramazon oyi bo'lgan mm ukam -hmm. shular bilan chiqib ramazon aytardik mm -hmm. kimdir uydan meva berardi qo'l meva kimdir shirinlik kimdir pul berardi biz o'shani etib uyga onamga olib kelsak onam, onam yig'dirdilar <laughs> mani ke kechagida esimda bu yig'lirdilar e, bizada o'sha ramazon oyida ra ro'za ramazon aytganimiz uchun sharoitimiz yaxshi bo'lardi e, и o'sha yaxshiroq yashardik boshqa oilaga qaraganda o'shanda bitta masalan u paytda ham deputat bo'lgan <laughs> o'sha mahallani biz yashagan mahallani aynan deputati bo'lgan xabar olmagan de mahalla bo'lgan mana hozir qanaqa sharoitlar to'g'rimi daftar mana ayollar daftari yoshlar daftari o'sha vaqtda ham mahalla bo'lgan raisi bo'lgan deputat bo'lgan lekin man yoshligimda biron marta eslaman bittasi kelgan mani onam ham oiyatlari kuchli bo'lgan hech qachon na hokimiyatga na boshqa joyga borib man qiynalyapman yordam beringlar demaganlar biz bizaku endi yosh bola bo'lganmiz umuman unaqa narsalarnioz tushunmaganmiz ham shunaqa qiyinchiliklarda yashab katta bo'lganmiz lekin hozir o'shalarni eslasam man shu murojaatchiga agar deyman keladi ketadi bitta odam misol uchun vaqtim bo'lmay qoldi bir narsa bo'ldi yordam berolmayapman yo' bir vaziyat <laughs> boshqacharoq ketgandan keyin ichim g'ash bo'lib ketadi g'ash bo'lib eziladi shu ham bir kun bolalari katta bo'lsa shu odam yordam bersa bo'lardiyu desa mani shu norozi dila borib qarg'asi erta nima bo'ladi menga degan narsa bo'ladi manda yo telefon qilaman yo orqasidan boraman o'ziga aytmasam ham o'sha rahbar tegishli rahbarga aytib shunaqa qilasan deyman qilib ber deyman endi bunaqa masla muomala bilan qilib bering mana shuni hal qilish yordam berish kerak deyman u murojaatchi misol uchun bilmasligi ham mumkin o'ziga yo'q bir xilla borda endi ming hamma oila ham bugun unaqa emasda hamma murojaatchi ham insofli emas bir xil murojaatchilar bor boqmanda bo'lib qolgani ham bor misol tayyor faqat olsam deydi harakat yo'q biz baliq ushlab berishimiz kerak emas biz qarmoq berishimiz kerak u o'zi baliq ushlashi kerak aslidada bizada hozir ayrim holatlarda bor mana ijtimoiy tarmoqlarda ham yaxshi chiqaryapti bir xil blogerlar mahalladan hokimiyatdan o'nlab yordam olib ham yana ber deyapti maala harakati yo'q o'zini bo'ldi harakat nolda mana mana shu yerdan olaman man degan bir boqamandachilik ham borda shunaqa odamlar kelib qolsa masalan man to'g'risi man odamlar bilan gaplashgim kelmaydi bir marta yordam berdingiz yana keladi yana ikki <laughs> marta yordam berdingiz mayli uch marta yordam yevreylarda bitta odat bor ekanda bitta bitta ikkinchi yevreyga bitta biznes qilmoqchi <laughs> bo'lsa bir marta yordam berar berarekanda davay harakat qilderkan qilolmasa bankrot bo'lib qoldi y qilolmay qoldi ikkinchi marta ham yordam berar ekanda ikkinchi marta ham qilolmagandan keyin uchinchi marta ham yordam berarkan unday ham qilolmasa san yevre emas ekansan dega bizar ham bir marta yordam beryapmiz ikki marta yordam berilyapti masalan hokimiyat tarafidan boshqa boshqa uch marta yordam berilyapti oxiri nima deysiz men aytaman yo' sizda harakat yo'q ekan o'zizda siz faqat o'rganib olibsiz mana shu yordam olaman shu bilan yashayman masalan ishlang harakat qiling mayli qo'shimcha yetmayotgan joyga biz yordam qilaylik lekin ishlamasa o'zi o'tirsa ish taklif qilsangiz ham yo'q deydi misol man deydi misol uchun deyman ikki million oylik ishlamayman deydi keyin man o'ylayman necha oydan beri ishlamayapsiz besh oydan beri olti oydan beri besh oy ishlaganingizda o'n million puliniz bo'lardih o'sha sizni oilangiz kirardiku to'g'rimi yo'q misol shunaqa toifasi ham borda lekin asli haqiqatdan qiynalib hech qayerga bormasdan murojaat qilib o'tirganlar ham bor man ularni qidiraman ko'proq har uy boshqaruvchi bilan действительно or nomus qilib chiqa olmayotgan odamlar bor ularni misol uchun boramiz biz yordam beramiz boshqa homiylar masalan bitta tadbirkorlar ham keladi ularga yordam bersak ular aytadi biz niman nima xizmat deydi qaysi roli bo'ladi misol produktiga muhtoj boshqa hammani hamma deputat okrugida bor unaqa oila mahallasida saylovchilarni orasida men aytaman shu produktni qilib ber agar qo'lingdan kelsa masalan o'nta oilaga faqat qilsang yaxshi qil bo'lmasam qilma keladi o'zim ko'raman keyin mahalla raisiga uy boshqaruvchilarga aytaman haqiqatdan qiynalgan oila bo'lsa borib ber man o'zim bormayman ko'p holatda ular borib berib keladi manga faqat rasmini tashlaydi mana lekin uni internetga qo'ymaymiz biz uyerda berilgan yordam misol uchun yuz minglik yordam emas bitta masalan produkta qilinsa kamida to'rt yuz besh yuz minglik produkti qilib beriladida и o'nta oilaga be ha lekin uni qo'ymaymiz nima qilamiz bitta qiynalayotgan odamni butun dunyoga sharmanda qilib yana o'zi qiynalib turibdi mana shu blogerlarimizga ham internetda shu mana shunaqa ishlar qiyotgn ham bu ham iltimos ham talab to'xtatish kerak unaqa narsani yordam beryapsanmi bo'ldi xolis ber xudo bilsin san bil nabuna uchun qilaman desang нормальныйoq ish qil arzimagan unaqa narsa emas a bo'sakan vaqtingiz nechi bo'libdi o'n beshta kambirke abed vaqtig ham bo'lib qolibdi bir bitta joyga olib boring abed qilamiz дальше ana qilamiz bo'ladimi bo'ladi an hayotingizdan voz kechib deputat bo'lganingizga nima deydi jilet qilyapsizmi yo'q man jilet qilmayman chunki misol uchun olding o'sha firmalarimni ham yopib yubordim shu faoliyatni to'xtatib tashladim boshqa chunki har xil manga manga qarshi qadam qo'yilishlar boshlangandan keyin man hammasini to'xtatib shu mayishuda bitta hujjatni ay topmasin arzimagan narsadan o'zi bir narsalar yasashyaptida vaqti kelganda boshida man masalan bitta odam yordam so'rab kelsa hokimiyatdan borib uni olib berguncha o'n o'n besh kun vaqt o'tadi boshqa qiladi сразу masalan man sanga pul bilan turmaydiyu masalan hisobdan o'tadi u yerda dokumentatsiyasi bor lekin bugun dori kerak bo'lgan fuqarolar ko'p bugun uyda hech nimasi yo'qlar bor bugun bolasini oyoq kiyimi kerak shunaqa holatlarda biz o'zimizni yonimizdan berib yurdik ancha muncha shuni orqasidan keyin o'zimni ahvolim ham sal og'irlashib qoldi shunaqa vaziyatlar bo'lga shuni bilib m jilet qilmadingizmi anaqa yo'q jilet qilmadim sababi misol uchun ertaga yaxshilik yerda qolmaydi to'g'ri hech qachon yaxshilik yerda qolmaydi buni xudoham ko'rib turibdiku bugun oldindai zo'r yashamayotgandirman lekin ertaga bu narsa bari yaxshi bo'ladi mayli bu dunyoda bo'lmasa bu dunyoda bunga hech ham shubham ham yo'q ikkilanmayman ham endi yaxshi yashashni kim xohlamaydi hamma xohlaydi to'g'ri misolda to'g'ri bu nima deydi de inson shunaqa yaratilgansqa yani lekin hozirgi man deputat bo'lib bir xil payt jahlim chiqib siqilib har xil bosimlar bo'lib ketgan vaqtlarida jahlim chiqib ketadi asabiylashaman urishaman tilashamankeyin atrofimda yaqin yaqinlarim mani jonimga kuyib aytadida nima qilasan qo'y deydi keyin e deyman to'g'ri deymanda bir xil payt shunaqa fikr keladida keyin yana yo'q nimaga nima uchun nega man hozir tashlab <mucho> ketishim <mucho> <mucho> kerak nega man bu narsani hozir qila olamanku agar bir qila olmaydigan состояниеa kelib qolgan bo'lsam misol boshqa gap kasal bo'lib qoldim yo bir narsa bo'lib qoldi lekin manozi qila olaman hozir deputatlik faoliyatingizni bilamiz undan tashqari undan misol daromad topa olmaysiz chunki qonun bo'yicha unaqa narsa yo'q ну tirikchilik qilish keraku nima tirikchilik qilasiz oila bo'qish kerak nechta farzandingiz bor ha nima deydi baribir o'zini расxodlari borku yo sponsoringiz bormi sponsor yo'q endi buni aytsam hozir bo'lmaydimi yo'q bo'lmaydi ham mas lekin halol bo'lsa aka anaqasi yo'qu nima deydi unaqa birittansini eti imtiyozli davlat rahbari tarafidan imtiyozli kredit ajratildi o'n to'rt foizli o'sha uyni qo'y olganmiz o'ttiz uch millionga sakkizta olgandik hozir yigirma beshta yigirma sakkizta bo'ldi yigirma sakkizta bo'ldi shunaqa anaqa qildingz nima deydi ko'paytirib ko'paytiribyordingiz yigirma sakkiztaga chiqdi kreditini ham to'lab yuribmiz oshad man endi buni keyinchalik xudo xohlasa bir besh yuzta besh yuzta mingta qilmoqchiman uni o'zimga bitta reja qildimda endi keyinchalik endi kundalik daromad to'g'risida gap ketadigan bo'lsa g'alati bo'lishi mumkinda hozir kimlardir dushmanlar endi man halol mehnat man masalan birovdan pul olib pora olmayman boshqa qilmayman xudoga shukur shuni olishimni kutib turganlar qancha deydiyu да да ozodbek nazarbek shunaqa isla bor qancha degan ochiq çıq yandeksga chiqib <coughs> turaman bir xil payt tanib qolishadi boshqa shu payta nima nima deydi <coughs> taniganlar <yalan> nima deyishadi <coughs> siz shusiza shu siz desa man aytaman yo'q o'xshayman deyman aytmaysiz odam xijolat bo'ladi hijolat bo'lib ketasizi ha shunaqa chunki bir xillar noto'g'ri tushunishi ham mumkin to'g'rimi bir birxila endi hamma fikri har xil uni boshqai i uni o'zgartirib bo'lmaydi u shaxsiy fikr to'g'ri shanin uchun indamay qo'ya qolaman bo'pti nima mashinada yurasiz shuni ayting aka hozir nechta mashinangiz bor oldin avoparoldin гдe tо o'ntacha bor deb eshitgandim ha shuaqa <gayda> edi oldin keyin уже o'zim ham uh moshinasiz -huh. qolib ketdim aha keyin arendaga matiz oldimha birovdan shu oyma oy bo'lib berishga i qutildim o'n bir oyda u, u, uh -huh. u ishladim keyin spark oldim uni ham xudoga shukur qutuldim ishlab <gayda> <U gayda> ishlabishlab shu halol mehnat qilib to'g'rimi hozir kaptia haydayapman o'sha biznes klassga chiqib turibman hozir ну halol o'sha nima deydi matizdan boshlab sekin sekin spark qilib keyin sparkni oxir kaptiva qilib oldingiz to'g'rimi значит imkoniyatlar bor значит odam ishlasa o'zini ustida mehnat qilsa nima deydi bemalol o'zbekistonda ham mo muvaffaqiyatli bo'lib ketish mumkin biznes qilibmi yoki keyinchalik уже o'sib o'sa kimdir sizlarga nima deydi реальный живой inson yana bir yana bir bor noldan boshlab грубо noldan boshlanoldan boshlab jahongar живой guvoh noldan boshlab уже shu necha oyi bir ikkiil ichidam shunaqa ikki yil ichida ikki yil ichida matizda arenda matizda kaptivaga <coughs> kaptiva chiqdingiz chiqdim lekin ishladim lekin ishladilar soatlab ishladi а ishladi har o'n sakkiz soatlab harakat qildim qilsa ishlasa dangasalik qilmasa intilsa bo'ladi yani, ikkinchi marta noldan harakat qilyapman hozir mana sharoitim xudoga shukur yomon emas yana sekin o'sha eski holimga sekin sekin qaytyapman ishlash kerak faqatishlaskerak mehnat qilish kerak mehnatdan qochish kerak emas pul topganda isrof qilmaslik kerak uni ushlashni bilish kerak to'g'ri mani pulim bor deb ishlatursa unda hech nimaga erishmaydi a uni önünde... ushlab joy joyiga ishlatib yig'ib harakat qilsa albatta yana o'zbekistonda bu narsani ayniqsa deylik toshkent shahrida toshkent viloyati atrofida qilsa bo'ladi buni man endi boshqa tuman shaharlarni o'rganmaganman viloyatlarni man o'zimizni sharoitdan kelib chiqib aytaman bizni sharoitimizda ishlagan odam yaxshi yashashga harakat qilsa bo'ladi to'g'ri ja har yili borib chet eldan aylanib kelishga sharoit bo'lmas lekin yaxshi yasha oladi man masalan o'zimni hayotimdan o'tqazib aytyapman manga hech kim hech nima подаркаa ham qilmagan hech kim hech nima masalana bermagan har safar o'zim mehnat qilib qoldim ma bu yoshlarga hozirgi yoshlarimizga bir birживой guvoh bular nima deydi ko'pchilik taniydi ko'pchilik tanisa tushunib oladi что akamiz nima deydi грубо говоря спонsсорi yo'q tankasi yo'q o'zlari harakati bilan mehnati bilan halol mehnati bilan asosiysi ikkinchi marta noldan shu pog'onaga chiqib kelyaptilar bu ketishda akamiz işte kamida yana tadbirkor bo'lib muvaffaqiyatli tadbirkor bo'lib keyin nima deydi уje keyingi bosqich deputatlik chirchiq kengashidan u уже ketadimi yok senatga ketadimi qaysi shu o'sha yerga qi ketib chiqib ketadi aka kecha ham shu savol bo'ldi bitta joyda yana mana tugayapti deputatlikla bo'lasizmi man aytdim o'zi hozir deputatlik vaqtimizni olib tashlashga harakat qilishyapti deputatlikn mandatimiz tugagandan keyin nomzod qilib qo'yishga imkon berisharmikan agar berishsa man xalqimizni davlatimizni o'zimdan ham yaxshi ko'raman albatta nomzodimni qo'yib xizmat qilaman oyiga <laughs> nechi pul topasizde <laughs> ajoyib sav'ol o'n besh yigirma million topaman topasizmi hmm. shu deputatlik faoliyatingizna ham успеть qilib ishlab ham agar umuman deputatligim bilan shug'ullanmasam har kuni ishlasam undan ham ko'p <laughs> topadi topaman mm. ko'p vaqtim bu yoqqa ham ketadi yig'ilish bor boshqa bor talashish bor tortishish bor o'rganish bor to'g'ri taqbimnoma bor to'g'ri muhokamasi bor boshqasi bor intervyu bor intervyu bor eksklyuziv intervyu o'shanga lekin undan ham ko'proq topish iloji bor bor agar haqiqatdan ishlayman mehnat qilaman ishdan qochmayman dangasa dangasalik qilmayman desa masalan man o'ylayman o'n million masalan deylik bemalol topadi o'n million topa oladi masalan bir oy ish lekin ishlash kerak ishlash kerak bir kun pul topibikki kun yotib misolda u ishmasdnd u bo'lmaydi har kuni ishlash kerak да to'g'ri ishlasa topadi shu pulni ko'pchilik aytadida izlangan imkon topar hmm, deydi to'g'risida olma pishiq og'zimga tushib yotgan bilan hech nima bo'lmaydi mi harakatda baraka bekorga ham deyishmaydiku qancha no, pul topishimni ham bilib oldingiz <laughs> bilib <laughs> oldim o'n besh yoshli jahongir tulaganovga nima tavsiya berardingiz mana shu turishingizda bekorchi foydasi yo'q uh, o'rtoqlardan kechkindirdim bo'lganda endi yoshligimizda shunaqa o'rtoqlarimiz ham ular faqat vaqtimizni o'g'irladi ulardan kechikindirdim mehnat <mimit> qil halol pul top shu bilan birga faqat pul topishga berilmasdan institutlarga kirib o'qishga ham o'zingninstitutingda ishlashga ham harakat qildirdim bu yerda hozir siz shunaqa anaqa qildingizki ham yoshlarga maslahat ham man o'zimni aybimni ochyapman savolim yoqdimi Ja, man endi yoshligimda faqat o'sha pul topish kerak bo'ldi pul pul deb pul topishga harakat qilganman lekin o'qishga degan narsani masalan kollejdan keyin to'xtatib qo'yganman misolda mm -hmm. lekin o'sha bekorchi vaqtlarimni hisobiga ham ishlab turib o'qishim ham mumkin edi два в qilib qilishim mumkin mm -hmm. bo'lgan ish edi shunga nima sababchi bo'lgan nega unaqa qilmaganigiz shu bekorchi endi shu u o'rtoq yoshlik beboshlik har bir insonda insonni h o'rtoq bilan u yoqqa bor bu yoqqa bor choyxona degan narsalar bo'lgan u yerda o'tir to'rt besh soatlab o'sha vaqtni o'rniga ham ishlab pul topib o'qish ham mumkin edi hamma narsanih endi yosh yigitlarda baribir shijoat baland bo'ladi lekin aniq yo'nalish bo'lmaydi aniq yo'nalish bugun har qanaqa imkoniyatdan qat'iy nazar ishlash kerak pul topish kerak o'qish kerak diplom olish kerak qonunni o'rganish kerak haq huquqni himoya qilish inson o'zini o'zi himoya qilgandek uni hech kim himoya qilmaydi odam birinchi o'rinda eng zo'r odam uchun himoyachi bu advokat ham emas boshqa ham emas o'zi chunki mana siz ham deylik man ham deylik hammamiz o'zimizni hammani yaxshi ko'ramiz baribir baribir inson egoist bo'ladi yo'q bu bor ichida borbir insonni и himoya qilayotganda ham inson o'ziga o'zi jonini berib bo'lsa ham himoya qiladi advokat bunaqa ish qilmaydi qilmaydi misolda boshqa begona odam ham onadan boshqa deylik to'g'i onalar endi bu yerda to'g'ri onalar masalan bolalari uchun jonini beradi hayotini beradi lekin asosan o'sha inson o'zini eng zo'r himoya qiluvchi o'zi ustida ishlash kerak o'qish kerak boshqa qilish kerak qidirish kerak nimadirga erishish uchun mehnat qilish kerak bitta gap bilan albatta to'xtamas kerak hech qayerdan motivatsiya qidirish kerak emas motivatsiya o'zing bo'lishing kerak maqsading bo'lishi kerak shu maqsadga to'g'ri yurib da конsa bosish kerak to'ppa to'g'ri endi yana bir narsani ham aytib ketaylik yoshlarimiz uchun ham ko'pchilik yoshlar keladida man buyoqqa ishga kirmoqchiman bu yoqqa ishga kirmoqchiman deydida hop fikrini endi eshitasizku nima ho'p keyin nima o'shayqa ishga kirsam man boy bo'lib ketaman deydida o'sha yerda turib ketaman mana shu firmaga kirsam y man aytamanda hech kim mana shu bolani boy qilay deb ishga olmaydi o'zim boy bo'lay deb ishlayman to'g'rimiog' o'shaning uchun har bitta odam o'zi tadbirkorlik qilishga harakat qilishi kerak o'zi alohida bir narsa intilish kerak izlanish kerak bitta narsa qilish kerak birovni qo'lida ishlash boy bo'lish degani emas uni juda foizi kam boy bo'lish lekin o'zi ishlasa o'zi harakat qilsa o'zi ochsa o'zi bir narsa intilsa boy bo'lishimumkin tanish bilish bo'lmasachi nima qilsa tanish bilish hozir kerak emas shart emas yo'q to'g'ri mani fikrimni boshqa qilib mumkin to'g'ri tanish bilishi bilan zo'r pul qilib yurganlar bor porasini berib akasini tanka qilgan man uni e'tiroz etmayman yo'q demayman bu holat bor lekin anvi mayda biznesdan boshlab sal oyoqqa turish uchun tanka kerak emas demoqchiman u keyin katta bizneslarga chiqadiyu unda tanka kerak bo'ladi unda омвоя man uni u darajadagi biznesmenlarni aytmayapman e, masalan bugun biznes ochib oyoqqa turib sekin harakat qilish uchun imkoniyat bor mali biznes anaqa tashkillashish to'g'ri misol uchun firma ochib turib o'n trillionlik yo yuz ming dollarlik yo bir million dollarlik misol deylik qurilish obyektini olmaydi borib lekin boshqa kichkina bizneslarni yurg'izib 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 ham yaxshi yashash mumkin podkastimiz to'g'ri aytsam o'z nihoyasiga yetib keldi sizga yana bir bor rahmat jahongir aka hammaga rahmat kuzatganinglar uchun agar qanaqadir savolinglar bo'lsa izohlarda qoldirishinglar mumkin uni kuzatib boramiz shaxsan o'zim ham o'qib boraman man izohlarni har doim o'qiyman o'sha yerda savolinglar bo'lsa taklifinglar bo'lsa yok mana shu intervyudan ko'nglinglar to'lmagan joy bo'lsa bemalol yozishinglar mumkin va unga albatta o'zim javob yozaman salomat bo'linglar yaxshilikda ko'rishaylik yaxshilik qilishdan to'xtamanglar hammaga rahmat